assalomu alaykum kunlik masala darslarimizning o'n oltinchi kuni yetmish oltinchi masala shaftoli mevasining tuklar bilan qoplanganligi sirliqlik ustidan mevasining oq ok rangi esa sariq rangnin ustidan dominantlik qiladi tajribada ikkala belgisi bo'yicha gitrozigota o'simlik ya'ni gitrozigota shaftoli tukli oq ok, mevali o'simlik bilan chastiradi deyilmoqda demak biz avvalo shaftolida belgilarning irsiklanish xarakterini yozib olamiz bu yerda tananing tuklar bilan qoplanganligi silliqlik ustidan dominant qiladi deyilmoqda demak a gen ta'sirida shaftoli mevasi tukli bo'ladigan bo'lsa ya'ni dominant holatda resessiv holatda esa mevaning usti silliq bo'ladi b gen ta'sirida esa mevasi dominant holatda oq rangda bo'lsa resessiv holatda esa sariq rangli bo'ladi endi masala shartiga qaytamiz masalada aytilmoqdaki tajribada ikkala belgisi bo'yicha getrozigota shaftoli demak ikkala belgi bo'yicha getrozigota bo'lgandan keyin albatta a va biz b bgen bo'yicha ham getrozigota qilamiz mana shu o'simlikni tukli oq mevali o'simlik bilan as deyilmoqda tukli o'simliklar demak dominant a genga ega bo'ladi ikkinchi genini bilmaymiz bu yerda dominant gen bo'lishi ham mumkin resessiv gen bo'lishi ham mumkin endi oq meva bo'lishi uchun ham dominant b bgen bo'lishi kerak bu yerda ham ikkinchi gei noma'lum dominant va resessiv b genlar bo'lishi mumkin va avlodda olingan to'qson oltita o'simlikning yetmish besh foizi tukli va oq rangli bo'ladi deyilmoqda ushbu avlodning yetmish besh foizida tukli bo'ladi dominant a va tukli oq rangli bo'ladi dominant b bgen bor ekan va ularning yigirma besh foizi esa ya'ni qolgan yigirma besh foizi tukli va sariq rangli bo'ladi demak tukli dominant a bo'ladi sariq rang esa resessiv b gen bo'ladi demak bu yerdagi resessiv b genlarning biri bu tomonda masalan ona tomon deb qabul qiladigan bo'lsa ikkinchi tom ikkinchisi esa ota tomondan kelgan bo'ladi demak bu yerda resissiv b gen bo'lgan ekan endi bu yerda resessiv a qo'yamizmi yoki dominant agen qo'yamizmi mana shuni hal qilib olishimiz kerak bo'ladi agarda biz bu yerga resessiv a genni qo'yadigan bo'lsak bu resessiv a gen bilan ota va onaning resssiv agenlarni qo'shilish natijasida bizda salliq mevali o'simliklar olinadi lekin afsuski bizda masala shartida salliq mevali o'simliklar olinmaganligi uchun bu yerda dominant agenini yozishimiz kerak bo'ladi chunki faqatgina turli mevali o'simliklar olingan masala shartida so'ralmoqdaki olingan oq rangli o'simliklarni necha foizi degitra bo'ladi deyilmoqda demak penitsiz usulda ishlasak ham bo'ladi penitli usulda ishlasak ham bo'ladi demak har doimgi usul biz uchun qulay bo'lgani bu penitsiz usul hisoblanadi birinchi navbatda a genlarni alohida chatistirib yozib olamiz demak a genlarni chatishtirsak bizda ikkita genotip sinf hosil bo'ladi dominant gomozigota va dominant getrozigota bittadan bo'ladi ana endi xuddi shunaqa qilib b genlarni ham chatishtirib bi olsak bu yerda bizda bitta dominant gomozigota va ikkita dominant getrozigota hosil bo'ladi va bitta resessiv hosil bo'ladi gomozigota holatda ana endi mana shularni barcha kombinatsiyasini bo'lishi mumkin bo'lgan kombinatsiyalarni birgalikda yozib chiqamiz demak biz de olduk, de hatta, bulgen, de, bu yerdasinflarni yozib oldik endi ularni son jihatdan uchrashi mumkin bo'lgan ko'rinishini ham yozib olamiz demak bu yerda -de umumiy sakkiz orgizm dunyoga keldi bizdan so'ralayotgan narsa ikkala belgi bo'yicha digitrozigotali organizmlar -er so'ralmoqda ikkala belgi bo'yicha digtrozigotali organizm bu demak bizda ikkita hosil bo'ldi ya'ni mana bu organizm bo'ladi umumiy avlodlar soni to'qson oltita o'simlik olingan bu yerda masala shartida bir narsaga e'tibor berishimiz kerak oq rangli tukli o'simliklarning ichida necha foizi digtrozigotali bo'ladi deyilmoqda biz umumiy sakkizta o'simlikni yuz foiz deb qabul qilmaymiz biz faqat tukli va oq rangli o'simliklarni aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi o'simliklar tukli va oq rangli bo'lishi uchun ularda dominant a va dominant b genlar bo'lishi kerak bo'ladi demak ular quyidagi o'simliklar bo'ladi bitta demak buni qo'shsak uchta to'rtta va oltita mana shu oltita o'simliklar tukli oq rangli bo'ladi demak umumiy oltita tukli oq rangli o'simlik mavjud bular yuz foiz bo'lsa shularning ichidan ikkitasi digitroigotali bo'ladi bular esa bizda o'ttiz uch butun yuzdan o'ttiz to'rt foizni tashkil qiladi to'g'ri javob demak a variant bo'ladi yetmish yettinchi savol odamlarda ko'rlikka olib keluvchi ikkita avtosomada joylashgan resessiv genlar mavjud agar ota ona degidrozigotali ona esa bir tur kasallik bo'yicha kasal va gitrozigotali bo'lsa farzandlarni necha foizi ginot onasiniki kabi bo'ladi demak bu yerda ko'rlikning ikkita turi bo'lib ular ikkalasi ham resessiv holatdagi genlar bilan bog'liq bo'ladi ya'ni biz ko'rlikning ikkita turini bor deb qabul qiladigan bo'lsak ya'ni birinchisi ko'rlikning a turi ikkinchisi esa ko'rlikning b turi bu yerda ikkita holatda ham resessiv holatda organizmlarda ko'rlikka olib keladi dominant genlar esa demak sog'lom bo'lishiga sababchi bo'ladi ana endi masalada ota degetrazigotali deyilmoqda demak ota ikkala geni bo'yicha ham a geni bo'yicha ham demak b geni bo'yicha ham degetrayigotali bo'ladi ona esa kasallikning ikkinchi turi bo'lgan kasal getrayigotali ona kasallikning ikkinchi turi bilan kasal bo'lishi uchun unda ress b genlar bo'lishi kerak va onani getrozigotali deyilyapti va ona faqat ikkinchi tur bo'yicha kasal birinchi tur bo'yicha sog' va getrozigotali bo'ladi farzandlarning necha foizi genotipi ota onasiniki kabi bo'ladi demak bu yerda penitsis qilib chatishtirib olamiz birinchi agenlarni chatishtirganimizda demak bitta dominant gomazigota ikkita dominant getra va bitta resessiv gamma zigota hosil bo'ladi ana endi b genlarni chalishtirganimizda esa bitta dominant getrozigota va bitta resessiv gammazigota organizmlar olinadi endi bularning o'zaro kutilayotgan kombinatsiyalarini ham yozib olamiz demak biz bu yerda olti xil genoiksinni yozib oldik endi ularning son jihatda uchrashi mumkin bo'lganlarni yozib chiqamiz ya'ni son jihatda nechta uchrashini demak bu yerda olti xil genotipli organizm umumiy son jihatdan sakkizta bo'ladi demak bizdan so'ralayotgan narsa farzandlar necha foizi genotipi tupi ota onasiniki kabi bo'ladi ya'ni bu yerda otasiniki o'xshashligi uchun digitrozigota bo'lishi kerak bizda mana bu organizm bu otasinikiga o'xshab ketadi genotipi va onasiniki o'xshaydigan organizm esa bu mana bu ke, Umumi, sakis, organizm bo'ladi bu esa genotip jihatdan onasinikiga o'xshaydi umumiy sakkizta organizm olindi bu yuz foiz bo'ladi shularni ichidan to'rttasigino genotipi ota onasiniki singari bo'ladi bular esa bizda ellik foizni tashkil qiladi to'g'ri javob b variant bo'ladi yetmish sakkizinchi masala odamlarda sochning jingalakligi silliqlik ustidan va terining qora bo'lishi oq bo'lishi ustidan chara dominantlik qiladi negitrazigotalar to'lqinsimon sochli va terisi oraliq rangli bo'ladi demak belgilarni avvalambor yozib olamiz demak bu yerda dominant gamazigota holatlarda sochning shakli jingalak bo'lishi kuzatiladi getrozigota holatda esa sochning shakli to'lqin simon bo'ladi resessiv holatda esa silliq sochga ega bo'ladi terining rangi gomo sigota holatda qora bo'lsa gidrozigota holatda terisi oraliq tusga ega bo'ladi va resessiv holatda terisi oq rangli bo'ladi ana endi masala shartiga e'tibor beradigan bo'lsak bu yerda aytilmoqdaki to'lqinsimon sochli to'lqinsimon sochli bo'lsa demak degitrasigotali bo'ladi terisining rangi oraliq bo'lgan yigit oraliq ham demak gitrosigotali bo'ladi mana bu ma'lumotlar yigitga tegishli ana endi qizning xususiyatlari qizning sochi ham to'lqinsimon ekan va terisi esa oq rangli tusda bo'ladi mana shu qizga uylandi nazariy jihatdan nikohdan tug'ilgan farzandlarning necha foizi to'lqinsimon sochli va terisi oraariq bo'lishi mumkin ekan demak bu yerda ham penisiz chachihtirish o'tkazamiz avvalambor agendani chachishtirib oladigan bo'lsak xuddi yuqoridagi masalamiz singari bo'ladi ya'ni bitta dominant gamma ikkita dominant getra va bitta resessiv organizm olinsa ana endi b genlardan chachisish natijasida esa bitta dominant getrozigota va bitta resessiv gamozigota zigota orgazm olinadi bizda faqatgina sakkizta orgazm dunyoga keladi bu yerda sakkizta orgazm tug'ilishini qayerdan bilamiz chunki bu yerda a yigitda a gen ham b gen ham getrozigota bo'lgani uchun to'rtta ga bitta chiqadi qizda faqat agen getrozigota bo'lganun ikkita gam bitta chiqadi va bu biz bu yerda ikkiga e, to'rtni ko'paytiradigan bo'lsak demak sakkiz chiqadi ya'ni sakkizta avlod tug'iladi biz hozir sakkizta avlodni har birini yozib o'tirmaymiz bizga faqat masala shartida so'ralgan to'lqinsimon va teris oraliq ranglilarni ajratib olamiz to'lqinsimon bo'lishi uchun getrozigota a bo'lishi kerak oraliq bo'lish uchun getrozigota b bo'lishi kerak bo'ladi demak bizda to'lqinsimon sochli va terisi oraliq bo'ladigan organizmlar ikkita bo'ladi umumiy sakkizta organizm dunyoga keladi kelishi mumkin demak bu yuz foiz bo'lsa shulardan ikkitasi to'lqinsimon terisi oraliq bular yigirma besh foizni tashkil qiladi to'g'ri javob a variant bo'ladi yetmish to'qqizinchi masala odamda talasimiya chala dominant holatda isiylanadi o'roqsiman anemiya esa resessiv holatdagi belgi bo'ladi bu ikkala belgi ham avtosomada mustaqil holatda isiylanadi belgilar gamagota holatda embrional davrdayoq o'limga olib keladi ana endi belgilarning biz irsiylash xarakteri bilan avvalambor yaxshilab tanishib olishimiz kerak bo'ladi bu yerda chala dominant holatdasidi deyilmoqda demak va bu belgi gamo zigota holat embrional o'limga olib keladi ya'ni bu belgi dominant bo'lib gamo holati ya'ni dominant gamo holati embrinal davrdagi o'limga olib keladi Heterozigot organizmlar esa bu yerda yengil kasal bo'ladi ya'ni kasallik bilan kasallangan bo'ladi resessiv organizmlar esa umuman olganda sog'lom bo'ladi uroqsiman anemiya kasalligi uroqsimon anemiya kasalligi resessiv holatda seylanadi deyilmoqda demak biz uni mustaqil b genlari bilan alohida ko'rinishda yozib belgilab olamiz demak bu yerda uroqsiman anemiya ham gomozigota holatda ya'ni resessiv gomozigota holatda embrional davrdagi o'limga olib keladi ya'ni bizda mana shunday genotipli organizmlar dunyoga kelmaydi getrazigotali organizmlar esa yengil kasallangan bo'ladi va aminan gamma zigota organizmlar u yerda umuman bu kasallik kuzatilmaydigan sog'lom bo'ladi masala shartida aytilmoqdaki degetrazigotali ota ona demak degetra zigotali ota onani biz belgilab yozib olamiz ular quyidagicha bo'ladi va ularning farzandlarining necha foizi kasallik yengil kechadi deyilmoqda mana endi biz bu yerda umumiy o'n oltita bola tug'iladi to'qqiztaginotbga ega bo'ladi hozir ularni to'g'ridan to'g'ri yozib olamiz chunki digetra zigota holatdagi ota onani chatishini ko'plab usulida ishlaganmiz shuning uchun hozir to'g'ridan to'g'ri yozib o'taman demak biz bu yerda hozir to'qqiz xil genotipni yozib oldik endi ularni esa necharadan nechtadan uchrash ehtimolligini şey son jihatdan yozib olamiz ana endi bularni ichidan embrion davrida nobud bo'ladi ya'ni o'lib ketadigan organizmlarni ajratib olishimiz kerak bo'ladi bu yerda talasimiya kasalligi dominant gamaigota holati ya'ni quyidagi holatlarda o'limga olib keladi mana shu yerda va bu yerda o'roqsimin animiya ham ya'ni bg ham resessiv holatda bo'lganligi uchun embrion davrida o'limga sababchi bo'ladi endi keyingi qatorda bu yerda o'roqsimon animiya kasalligi o'limga olib keladi va mana bu yerda ham o'roqsimon animiya demak ko'rib turibsizki bu yerda umumiy tug'ilish kerak bo'lgan o'n oltita bolani ichidan yettitasi ya'ni besh xil genotip bo'lib turibdi lekin biz ularni mana son jihatdan sanaydigan bo'lsak yettitasi embrional davrdayoq nobud bo'lib ketadi ya'ni ular dunyoga kelmaydi qolgan to'qqizta organizm dunyoga keladi mana shu to'qqizta organizmdan bizdan so'ralayotgan kasallik yengil kechuvchilar kasallik yengil kechishi uchun bu organizmlarda a geni ham b geni ham getrozigota holatda bo'lishi kerak bunday organizmlarni umumiy soni to'rtta de. demak bizda de, o'n oltita emas to'qqizta organizm dunyoga kelar ekan bular yuz foiz shularni ichidan to'rttasida kasallik yengil kechadi ular esa foiz ko'rinishida qirq to'rt butun yuzda qirq to'rt foizni tashkil qiladi to'g'ri javob d variant bo'ladi saksoninchi masala itog'iz o'simligida gulning qizil bo'lishi oq ranglik ustidan qisman dominantlik qiladi va gitrozigotalar pushti rangli bo'ladi barglarning insiz bo'lishi enlilik ustidan chala dominantlik qiladi gitrozigoar o'rtacha enilikda bo'ladi negitrazigota organizmda chatishtirilganda qizil gulli barglari ensiz o'simliklarning hosil bo'lish ehtimolligini aniqlang deyilmoqda demak bu yerda ham belgilarni avvalo xarakterini yozib olamiz dominat gomaigota holatda guli qizil rangli bo'ladi resessiv holatda esa gul oq rangli bo'ladi oraliq holatda gulning rangi pushti holatga ega bo'ladi ana endi b geni bo'yicha bu yerda dominant gomazigota holatda gul ya'ni bargi insiz bo'ladi resessiv holatda esa barglari enli bo'ladi va chala dominant bo'lib barglari o'rtacha enlilikda bo'ladi getrozigota holatda ana endi degitra zigota o'simliklar chachishganligi bizda masala shartida aytilmoqda degitra zigota o'simliklar chachishsa avlodda o'n oltita o'simlik olinadi ya'ni o'n olti xil kombinatsiya kuzatiladi bu yerda agenlarni alohida chatishtirib oladigan bo'lsak bitta dominant gamazigota ikkita getrozigota va bitta resessiv olinadi va b bgi chatishtiradigan bo'lsak bu yerda bitta dominant gamazigota ikkita dominant getrozigota va bitta resessiv organizm olinadi masala shartida so'ralmoqda olingan o'simliklardan qanchasi qizil gulli qizil gulli bo'lish uchun dominant agin gamazigota holatda bo'lishi kerak va barglar insiz bo'lishi uchun esa holatda bo'lishi kerak biz mana shu ikkalasini kombinatsiyasini yozsak bo'ldi umumiy o'n oltita orgazmni yozib o'tirmaymiz bizda bunday organizmlar son jihatdan demak bitta hosil bo'ladi umumiy demak bu yerda o'n oltita organizm ya'ni o'n oltita organizm olinadi bu yuz foiz bo'ladi shularni ichidan bittasi gullari qizil barglari ingsiz bo'ladi bular esa olti butun yuzda yigirma besh foizni tashkil qiladi to'g'ri javob z variant bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday masala yechimdan o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling xayr salomat bo'ling